Welcome to the channel. Today we talk about benefits of chocolate. Bugün benefits of chocolate haqida gaplashamiz. Chocolate'ın benefitleri haqida gaplashamiz. Yaxshi taraflari haqida gaplashamiz. Tak, chocolate. Chocoholic odamlar haqida gi mavzu. All right. Have a sweet tooth. Yani shirin tishim bor degani emas. Bu degani men shirinlikni yaxshi ko'raman degani. So personal, I don't have sweet tooth. Mana sweet tooth'ım bo'lmasa kerak. Most of us have a sweet tooth and favorite form of confectionery. Confectionery degani bu konfet degani. Confectionery is chocolate like. Tak, confectionery shokoladlar, ya'ni konfetlar ma'nosiga keladi. Chocoholics degan mavzu bor ekan, chocoholics, alcoholics deganga o'xshagan. Chocoholics degani shokoladni yaxshi ko'radiganlar. Alcoholics bo'layotgan bo'lsa, alkogolni yaxshi ko'radiganlar. Ichimliklarni turib bo'lsa, yeydigan narsalarni turib ko'p. Dayetni bilsanglar, oldingi mavzudan muhokama qilganmiz. Diet degani yeydigan ovqatlarning diet, ya'ni dieta deb parhezni tushunib qolmanglar. Diet degani yeydigan ovqatlarni tushunamiz faqat. Aytdikki, mana we are regularly told that a diet containing too much sugar and too much fat is bad for us. Bizga odatda aytishadiki, ya'ni ovqatingda, yeydigan ovqatingda sugar va ko'p shakar va juda ko'p yog' bo'lsa, u sening uchun yomon. And chocolate contains a great deal of both of these. Ya'ni bu deyapti, chocolate'da ikkalasi ham bularning ikkalasi ham chocolate'da bor deyapti. Thus we have got used to the idea that eating chocolate is a sinful pleasure. Aytibdiki, shuning uchun biz deyapti o'rganib qolganmiz, got used to the idea. Ya'ni shu ideyaga moslashib qolganmiz, ko'p chocolate yeyish, ya'ni shunchaki chocolate yeyish bu sinful pleasure, ya'ni sinful degani, sin degani bu yerda gunoh, sinful degani gunohli, pleasure degani rohat, ya'ni gunohli rohat deb tarjima qilamiz. All right, anyhow, qanaqa bo'lsa ham. Well, next, let's continue. Even some health experts do not deny this. Hatto deyapti ba'zi health expertlar, ya'ni sog'liq ekspertlar buni deny qilmasa ham. Eating chocolate often makes us feel good. Ya'ni chocolate yeyish bizning holatimizni yaxshilar ekan. Because it is thought to have a biochemical effect on the part of the brain that is concerned with pleasure. Ya'ni mamnuniyat bilan shug'ullanadigan miyaning bir qismi bor ekan, o'shanga biokimyoviy bir ta'sir qiladigan. Keyingi so'zimiz depressed. Depressed degan depressiyaga tushib bir siqilib ezilib ketgan odamni depressed deb aytsak bo'ladi. So depressed, depressiya. Well, you already know it, guys. So yeah, that's why we don't have to discuss it. Like, yeah, of course. Mabda birikta so'zlar bor ekan. So chocolate can be a real tonic which tears up instantly. Tonic degani bu yerda quvvat beradigan ma'nosida ekan. So chocolate can be a real tonic which cheers up instantly. Cheer up degani xursand bo'lish degani. Kuchi ko'p bo'lar ekan ba'zi chokoladlarni shuni yeganingizdan u уже xursand bo'lib ketar ekansiz. Keyingisiga transistory degan ekan, o'tkazuvchi degani. Unfortunately, this effect is transistory and you soon feel down again. Feel down degani o'zini xafa his qilish degani. Shuning o'rniga feel low degan so'z ham bor, low, past degan so'z. Feel low, ya'ni o'zini past his qilish, ya'ni xafa his qilish. O'zini xafa his qilish. Transistory degani o'tkazuvchanlik, ya'ni tez o'tib ketadigan ma'nosi. Transistor degani o'tkazuvchi degani, ko'zi tarjimasini bilasizlar. Nutritionist degan ekan. Nutritionists. All right. Ya'ni o'sha dietologlar deb tarjima qilsak bo'ladi. Mana bitta keyin so'zimiz bor ekan, content. Content degani bu yerda tarkib degani. Mana bitta masalan tarkib ham demaymiz, bir narsa deb tarjima qilsak bo'ladimi? Masalan content deb o'zbekchada ham content deymiz-ku, Instagramdagi content, Telegramdagi content, YouTubedagi content. Narsalar, qo'ygan narsalar deysiz. Aytibdiki, bu yerda fat content, ya'ni ko'p anaqasi bor, ko'p yog'i bor degan ma'noda aytibdi. Obesity degan siz bor ekan, obesity degani semizlik. Tak, overindulge. Indulge degani o'zi qiziqish, o'sha berilish. Overindulge bo'layotgan bo'lsa, sho'ng'ib ketgan, umuman chiqa olmaydi. Ichiga kirib ketgan o'sha narsani overindulgent. For example, I'm overindulged in making videos, shooting videos, ya'ni video shoot qilishga men overindulge bo'lib qolganman shu vaqtda desam, misol uchun. Keyin asosiy trigger degan so'z bor ekan. Trigger degan turtki degan. Biror narsani trigger turtki, ya'ni masalan biror narsaga sabab bo'ladigan narsa trigger bo'ladi. Migraine degan so'zni o'zim ko'rib chiqdim. Tarjimasini migraine degani bu yerda shunaqa kasallik bor ekan. Migren deb tarjima qildi o'zbekchaga. Menimcha ruschaga migren bo'ladi-yu, o'zbekchada migraine bilmadim. Xolos, bosh og'rig'i. Shunaqa kasallik bor ekan. Triggers of migraine degani o'sha migraine degan bosh og'rig'ining sababchisi bo'lar ekan.
dietitians деген диетологлар деген не емес диетолог шо оқат қайсын есен қайсын емесен ошаны айтеткен адамлар dietitians болар екен like binge on деген так бір нәрсеге отырып қалышты overindulge ошап қойған я отырып қалыш емес яғни мысалы ошаны севеді ошы іс қылышты отырып қалғандар бәлки ошы нәрсеге мысалы binge watch деген сөз болды binge watch яғни сериалдарға binge watch қылады аялдар көрішке қызығып қалады жүде Flavonoids дегені берді, өші flavor береді, таң береді деген нәрсе. Әйтіп ке, it's also been found that chocolate, яғни үшіншілі, яғни әм бір испотланып түкі, chocolate, яғни like fruit and vegetables, chocolate ке әбі, яғни vegetable ке, өке fruit ке ұқшайды кен chocolate-лер, is rich in flavonoids. Flavonoids ке, яғни таң береді деген нәрселеге төлі екен. Which help to prevent heart attacks and strokes. Яғни бұ нәрсе депті, yurak kasalliklariga, yurak xurujiga va yurak xurujini oldini olar ekan. Tak flavonoids degani ko'ramiz hozir tarjimasi ham chetga chiqmadi. Tak mana bu izohlagan ekan. Naturally occurring substance, ya'ni tabiiy bo'ladigan narsa, which belongs to a group that includes the coloring substance of many plants. Ya'ni ko'pchilik o'simliklarni rangiga bog'liq deyapti. Flavonoids are now thought to be an important part of the diet. Hozir deyapti flavonoidlar, ya'ni o'sha rang beradigan, ovqat maza beradigan narsalar deyapti. Ovqatning asosiy qismi sifatida deb hisoblanadi. As they may help to reduce the risk of heart attack. Ya'ni o'shalar yurak kasalliklarini oldini olar ekan. Flavonoids. Menimcha flavonoid deb tarjima qilamiz, bilmadim yana tarjimasini. Tak, oxirgi qaror flavonoid tarjimasi yo'q. Oxirgi so'zimiz treat söz bor ekan. Treat degani bu yerda davolash emas. Delicious treat degani mazali hissa. Biror narsani masalan nima desa bo'ladi? Biror kishi ziyofat qilib bersa, o'sha narsa treat bo'ladi siz uchun masalan. Sizga berilgan bir tortiq deb tarjima qilsa bo'lar ekan, tortiq. Shunaqa gap bo'lmaydi o'zbekchada. Demak, sizga berilgan narsa. Tak, ya'ni treat degani sizni bir kishi hurmat qilib, o'zingizga bir narsa qo'ydi, o'sha narsa treat desa bo'ladi. Guys, thank you for watching this video. Share this video, like this video, like do subscribe to our channel and wait for the upcoming videos as well. So I will try to appear on the next videos as well. So this is the last unit of this book. Thank you for watching. Like please do share this channel with other groupmates or classmates or counterparts you have. So that my channel will improve and you will be helping me in a way that is that is amazing. All right guys, have a great day. Thank you so much for watching this video till the end. Bye bye, have a great day.